do'stlar, iPhone 13 Pro Max Xitoy versiyasi, luks kopiyasi do'stlar. Orqasi singan, 256 talik ekan. SIM karta o'qiyapti. Polni SIM kartalar o'qiyapti, kameralar hamma narsasi ishlayapti do'stlar. Endi buni bilasizlar, Xitoy baribir u ishlatib yurishga bo'ladi. SIM karta tiqsanglar, alo hammasini tekshirdik. Bitta faqat anaqa APN настройка qo'rsanglar bo'ldi. YouTube'dan ko'rib yoki programmistga bersanglar, internetda ishlaydigan qilib beradi. Lekin internet 5G chiqib turibdi do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, bu telefonimizni do'stlar 700 ming so'mga beraveramiz. 8 mingni mayli 700 ga beraveramiz do'stlar. Ushbu qilib olinglar. Orqasiga 50 mingga xohlasangiz, bu yerda xohlagan tanlasanglar, bitta yopishtirib beraman orqasiga 50 ming so'm qo'shiladi. 750 mingga orqasiga yopishtirib beraman, cho'kka ishlatib yuraverasizlar. Ushbu qilib olinglar do'stlar.